Osha Oliy Majlisda parlamentni tashab chiqib ketishimga majbur qilgan sabablardan biri mana shu. Ya'ni open budget qo'pol aytganda bugungi kunda bizi mas'ullarimizni chiroyligini odamlarni aldab, bahona qilib, atmaska qilib chiqib ketish rolini o'ynayapti. Agar mabodo men shu narsani yuqorilmasam, qo'lingda chiqarmaydi. Minglab odamlar open budgetga umuman hassalasi bir bo'ldi. Budget bir guruh shaxslarni yoki ma'lum bir amaldorlarni xohishi bilan xolagan yo'nalishga burib yuborilyapti. Bizni mas'ullarimiz endi atmaska qilyapti mana shu. Qishloqda yo boshqani g'olib deb e'lon qildingizmi? So'zingizda turishingiz kerak oxirgacha. Bu sizlarning muammolaringiz, texnik xato boshqa juda zo'r ekanda shu joyga kelganda texnik xato bo'lib qolar ekan. Lekin odamlar shunday xato qilsa kechirasizlarmi? O'z ta'kidlab open budget atmaska uchun foydalanilyapti. Bu bizning mas'ullarimizning mas'uliyatsizligi, uyatsizligining oqibatida bo'lyapti. Fuqarolarga kelganda ikkiyuzlamachilik qilayotganligining oqibatida bo'lyapti. Lekin minglab fuqarolarni ishonchini o'g'irlab, ular g'olib deb bayram qilib turgan vaqtda, "Yo, bu texnik xato ekan" deb turib, ishonchini so'ndirilyapti, lekin ular hech qanaqa jazo ham olmaydi, mas'uliyatni ham bo'yniga olmaydi. Minglab odamlarni sarson qilish, ovora qilish hech qanaqa xato emas, lekin bitta fuqaroniki, bitta yosh, o'zimizni yosh talabamizni qilgan xatosi jazolanadi. 3 yilga mana qamaldi. Sizlar bitta qishloqda emas, sizlar 58 ta joyda shunaqa holatga yo'l qo'yibsiz. Ana o'zingizlar ham yozinglar. 58 ta joyda shunaqa texnik xatolik bo'libdi, ya'ni indami bo'ldi deb shu bilan qutulib ketyapti. Nima haqqingiz bor? Siz uni ortida qancha minglab odamlarni davlatga ishonch pasayishiga sabab bo'ldingiz. Ana 21 yoshli bolaniki xato deb hisobga olinmayapti-ku. U ham Telegramda yuborib qo'ygan ekan. Maqsadi lekin terroristlar sonini ko'paytirish bo'lmagandir u bolani ham. Bu bola endi shu yerda o'tirib chiqqandan keyin davlatga, jamiyatga muhabbat bilan chiqadi deb o'ylaysiz. Rahmat shu meni tarbiyalanishga yordam berdi shu davlat dedi. Yo'q, u nafrat bilan chiqadi. Shu tizim, shu davlat dedi, meni talabalar safidan chiqarishga majbur, meni kechirmadi. O'ylaymizki, shu taklifni hech bo'lmasa vakolatli idora, o'sha vazirlik beradi davlat rahbarigacha olib kirib, biz xato qilib qo'ydik. Mana bu joyda 58 ta joyda qovun tushirib qo'ydik. Qancha ming odamni ishonchini yo'qotib qo'ydik mana shunday qilib. Ayb o'zimizda. Shuning uchun keling, buyog'ini to'g'irlash uchun mana shunday qilaylik o'tgan safargilar degan taklifni agar mart bo'lsa, olib kirib shu taklifni o'tkazib chiqamiz. Shu vazirlik ham, idoralar ham hammasi odamlarni o'ylamayapti. Odamlarni ishonchi ular uchun kopeyka ekan, qo'pol ekan. Bunday mumkin emas. Assalomu alaykum. Bugungi kunda eng dolzarb masalalardan biri bo'lgan open budget bilan bog'liq ovoz yig'ilish jarayonlarida yuz bergan texnik xatoliklar yoki g'olib deb topilgan bir qator qishloqlardagi yo'llar masalasidagi ovozlar keyinchalik shu g'olib emas deb topilganligi yuzasidan odamlarda kelib chiqqan norozilik haqida gaplashamiz. Buni sababi nima bilan bog'lig'i va keyinchalik mana shu umid bilan yashayotgan fuqarolarimiz mana shu yo'llarini asfaltlashga erishadimi degan savolga javob berishga harakat qilamiz. Bu birinchi masala bo'ladigan bo'lsa, shu bilan birga yana mana bugun ko'p ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi va bir necha kundan beri ko'pchilikda diqqat markazida turgan masala bordi. Bu mana shu Toshkent iqtisodiyot universitetini talabasi yoki sobiq narxoz deymiz, mana shu narxozi talabasi nashida tarqatganlik uchun 3 yilga ozodlikdan mahrum etilgani bilan bog'liq jarayonlarda paydo bo'lgan e'tirozlar haqida qisqacha gaplashishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, open budget masalasidagi aytadigan bo'lsak, bu masalada ilgari ham men o'zimni fikrimni bildirganman. Ya'ni open budgetni tashkil etilishi, unda bir qator ijtimoiy masalalarni odamlar o'zlari tashabbus bilan ovozga qo'yib, ovoz yig'ish orqali uni yechimini topishga harakat qilayotganligi majburiy mehnatga aylanib ketishi to'g'ri emasligi va fuqarolar ko'chama-ko'cha majburan sarson qilinishi, ba'zi bir tashkilotlar tomonidan majburan bu noto'g'ri ekanligi haqida fikrimizni bildirib o'tganmiz va bu tom ma'noda open budget sharmandali budjetga aylanib ketish kerak emas degan ma'noda pozitsiyamizni ham bildirgandik. Kuni kecha mana shu open budget platformasi orqali Mening yo'lim loyihasi ishga tushdi, odamlar ovoz berdi va mana ovoz natijalari e'lon qilindi. Bu jarayonlarni men ham bu safar aktiv kuzatib borishga harakat qildim va
mana shu Yangiyo'l tumanida o'zim o'sha tug'ilib o'sgan qishloq ahli ovozga qo'ygan qishloq bilan bog'liq ovoz berish natijalaridan kelib chiqib, dastlab uni g'olib sifatida ko'rsatilgan bo'lsa ham, keyin g'oliblar qatoridan olib tashlanganligi fuqarolarda e'tirozga sabab bo'layotganligi haqida aytdim. Shaxsan men ham haligacha ham mana shu g'olib sifatida topilib, keyinchalik g'oliblar qatoridan olib tashlanganligi odamlarda e'tirozga sabab bo'layotganligi, butun bir qishloqdagi minglab odamlarda umidi so'nishiga olib kelayotganligi sababli men ham bu jarayondan shaxsan juda ham noroziman. Sababi mas'ullar nima bo'lishdan qat'iy nazar odamlarda ishonchi bilan o'ynashi kerak emas. Juda ko'p harakat, mehnat, tinimsiz nima deydi, yurishlarda natijasida odamlar ovoz to'playaptimi, ovoz olayaptimi, uni qadrga yetish kerak va ko'pchilik umid bilan biz g'olib bo'ldik degandan keyin ma'lum bir vaqt o'tib, yo'q, bu texnik xatolik bo'lgan ekan, sizlar g'olib emassizlar deb aytish qanchalik odamlarga ta'sir qilishini shu mas'ullar o'zlarini ularning o'rniga o'tirib his qilib ko'rishlari kerak. Afsus, bizada his qilish masalasi yoki tushunish masalasi odamlarda juda ham nima deydi, passiv darajada, ayniqsa mas'ullarimiz tomonidan, ya'ni tana boshqa dard bilmas degan masala shu yerda ko'rinyapti. Ular har doimgidek o'zlarini oqlash, bu texnik xato bo'lgan edi deb jimgina chetga chiqib, odamlarni o'zini aybdor qilish prinsipidan ketyapti. O'rtoqlar, shu joyda bitta masalaga to'xtalish kerak. Shaxsan men Open Budget portalini bu bunaqa kamchiliklar bilan tashkil qilinishini hech qachon qo'llab-quvvatlamayman. Mayli, Open Budgetga o'tishga o'zi nima sabab majbur qildi degan savolga javob berishga harakat qilsak, bu yoqadimi, yo'qmi, ochiqini aytish kerak. Agar toki Open Budget tizimi yo'lga qo'yilgunga qadar bizni vazirlik idoralarimiz, hokimiyatlarimiz shu paytgacha byudjetlarni, shu joydagi mahalliy byudjet bo'ladimi, respublika byudjeti bo'ladimi, uni adolatli, to'g'ri taqsimlab kelganida yoki ana shu yerda qonuniy bu taqsimotda ishtirok etish kerak bo'lgan xalq vakillari, ya'ni deputatlarning ovozini o'z vaqtida eshitib, unga quloq solib, shu asosda balki byudjetni taqsimoti bilan shug'ullanib kelganda balki bunaqa open byudjet tashkil qilishga zarurat ham bo'lmasdi. Nima uchun bunga ehtiyoj paydo bo'ldi degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, buni paydo bo'lishiga sabab mahalliy darajadagi hokimiyatlardan tortib hukumatga qadar yakka hokimlik asosida bir nechta shaxslarning xohishi asosida xohlagan masalaga o'zlari byudjetni yo'naltirib kelganligini oqibati. Ya'ni qo'y bersa mahalliy darajadagi byudjetni taqsimotida ham shu paytgacha deputatlarning ovozi deyarli eshitilmagan. Ya'ni nomiga tayyorlab qo'yilgan hujjatni nomiga tasdiqlab berish so'ralgan xolos. Kimdir uni ichini o'zgartiramiz, mana bu mahallani qo'shaylik yoki mana bu sohaga ko'proq pul ajratalik deydigan bo'lsa, uni ovozi eshitilmagan. Shu masalada kurashgan deputatlar ham qo'yib bersa, o'sha rahbarlar tomonidan turli yo'llar bilan siquvga olinib, boshqa qilib ovozni o'chirishga harakat qilgan. Bu mahalliy darajada. Endi respublika darajasidagi o'sha byudjet muhokamasini biz yaqinda ko'rgandirsizlar, masalan, shaxsan meni o'sha Oliy Majlisda parlamentni tashab chiqib ketishimga majbur qilgan sabablardan biri mana shu byudjet muhokamasi edi. Ya'ni xalqni bir yillik taqdirini hal qilish deputatlarga qonundan, konstitutsiyadan kelib chiqib berilyaptimi? Deputatlarni fikri albatta inobatga olinishi kerak. Lekin bu jarayonda hatto deputatlarga gapirish agar huquqidan mahrum qilinib, nomiga tayyorlab qo'yilgan nimani ovoz berasan bo'ldi, jim o'tirasan degan prinsipda ish qilinadigan bo'lsa, albatta byudjet bir guruh shaxslarni yoki ma'lum bir amaldorlarni xohishi bilan xohlagan yo'nalishga burib yuborilyapti. Xohlagan yo'nalishda odamlar nima deydi, uni ovozi ham hisobga olmasdan turib, ularni norizo qilib, o'sha sohalarda faqatgina pul ishlatilyapti degan ma'no kelib chiqadi. Shaxsan mana shunaqa ish tutib kelganligida oqibatida mana vazirlik idoralari o'zi shuni qilishdi oqibatida o'zlari keyinchalik odamlarni bu yerda fikr inobatga olinmayapti deb keyin ochiq byudjet portalini ochishga majbur bo'ldi. Agarki qonunda belgilangan o'sha me'yorlarga rioya qilib deputatlarning ovozini o'chirmasdan
ular ham xalqni fikrdan kelib chiqib, saylovchisini fikrdan kelib chiqib taklif beradi. Ularni o'ziga ham qonundagi kafolatdan kelib qo'yib berilganida bunaqa ochiq byudjet qilishga zarurat ham bo'lmasdi. Mana shu yakka hokimlikni faqat bitta ikkita shaxslarning xohishi bilan byudjetni taqsimoti bilan shug'ullanishdi. Oqibatida bu byudjet ochiq byudjet portalini qilishga majbur bo'ldi. Shu jihatdan bu to'g'ri ham bo'lgan aslida. Lekin buni kim qildi? Vazirlik idoralarimiz, hukumatni o'zi qilib qo'ydi buni shunaqa. Qo'pol aytganda qovun tushirgan shu paytgacha. Endi uni to'g'rilashga harakat qilyapti. Ochiq byudjet portali orqali taqsimoti bilan shug'ullanyapti. Qolganini baribir xalq o'zi qatnasha olmayapti. Qolgani hali ham joylarda yo hokimlar, yo hukumat darajasida qaysidir o'sha shaxslar uni taqsimoti bilan shug'ullanib o'tiribdi. Albatta, uni ichida o'zini ko'chasi, qarindoshini ko'chasi, tanishlarini mahallasi, boshqa deganlar albatta ichidan o'rin olyapti. Oddiy odamlarning fikri yoki o'sha yerdan saylanib kelgan deputatning fikri baribir inobatga olinayotgani yo'q. Qachonki ularga so'z ham berilmasa, so'zdan mahrum qilinsa, gapirsa siquvga olib, ular qanaqadir shantajlar uyushtiriladigan bo'lsa, albatta adolatsiz taqsimot bo'ladi. Va hali ham taqsimot masalasida biz to'liq o'sha odamlarning fikri inobatga olinayapti degan narsaga erisha olganimiz yo'q. Lekin qadam-qadam ketyapmiz. Hozir ozginagina qismini odamlar taqsimot bilan shug'ullanadi. Lekin shunda ham ularni ishonchi bilan o'ynashish bu yaxshi emas. Mana masalan, bugun Moliya vazirligining mutaxassislaridan so'rayapmiz. Xo'p, bitta tumanga 5,5 milliard ajratgansizlar. Lekin uni xarajati, uni ovozga qo'ygan o'sha ko'chalarini soni qishloqlar bilan hisoblasang, 3 ta 4 tasini g'olib deb e'lon qilyapsizlar-da, u 1,5 milliard emas, 2 milliarddan ham oshib ketyapti. Nega ularga qo'yib beryapsizlar? A nega boshqa tumanda 1,5 milliarddan oshirmaydigan darajada kimdir oshib ketib g'olib bo'lsa, uni g'olibdan chiqarib tashlayapsizlar? Nega bunaqa ikki xil yondashuv desa, hokimlar ba'zi bir tumanlarda hokimlar xat bergan, o'sha 1,5 milliarddan oshsa ham bizni mahalliy byudjetda qolgan pulni shunga qaratib bering deb xat bergan, shuning uchun biz qilyapmiz. Yana yakka hokimlik bo'layapti unda. Hokimlarga o'zi xohlagan darajada byudjet pullarini u yoqdan bu yoqqa agar yo'naltirish imkoniyati beriladigan bo'lsa, u joydagi deputatlar, u joydagi kengashda nima keragi bor yana? Nega yana ko'zbo'yamachilik qilyapmiz? Endi bu o'rinda qaysir hokimlar xat bergan bo'lsa, u yerda ko'proq tumanlardagi qishloqlar ko'proq ovoz olib g'olib bo'lyapti. Xat bermagan shunaqa e'tiborsizlik qilganlari, demak, odamlar noroziligiga sabab bo'ladi. Shunda qaysir hokim mas'uliyatli, qaysir hokim mas'uliyatsiz degan gap ham kelib chiqyapti. Odamlar shunda kimni yoqasidan olsin hozir? Shuni Moliya vazirligini o'sha mutaxassislari, mas'ullari nega shuni teng taqsimot qilmaydi? Ya'ni shu xat berish orqali ko'paytirish imkoniyati bor ekan, nimaga butun respublika bo'yicha hammasiga shunday qilmadinglar? Nega faqat tanlov, mana shunaqa ajratib qo'yish bo'ldi? Mana shuni o'zi ham adolatsiz taqsimot. Va odamlar bugungi kunda minglab yurib-yurib ovoz yig'ib, g'oliblar qatoriga qo'shila olmayotganligi sababi ham shu. Qayerdadir ko'proq g'olib chiqyapti, uni hokimiyat xat bergan hokimi, yakka hokimlik qilib. Qayerdadir yo'q u. Shunda kim aybdor bo'lib chiqyapti bunga? O'sha tizimni to'g'ri yo'lga qo'ymagan, teng qilib tashkil qilib bera olmagan ishlab chiqarganlar shu portalni yo'l qo'yapti. Shuna ular aybdor bo'lib chiqadi. Lekin yo'q, uni bo'yniga olish yo'q. Yo'q, biz zo'r qilganmiz, boshqamiz deydi. Ikkinchisi, bu ochiq byudjet muhokama portali ovoz berish natijalari orqali qayerdadir muammolarni hal qilishga qaratilgandir, mayli, odamlar o'zi harakat qilyapti. Lekin bu degani qolgan muammolarni odamlar talab qilsa, yo'q, bo'ldi. Mana anaqa ochiq byudjetda ovoz yig'a olmaganliklar uchun qilmaymiz buni degani emas bu. Baribir davlatni, davlat idoralarini bo'yinda qoladiki, joylardagi ijtimoiy masalalarni, maktab qurishmi, bog'cha qurishmi, suv olib kelishmi, yo'l qilishmi va hokazo, shifoxonani remont qilishmi, bu masalalar bo'yicha mas'uliyatdan ozod qilmaydi hokimlarni ham, boshqa mas'ullarni. Lekin ko'ryapmiz murojaatlarda. Nima emish? Bo'ldi. Sizni mahallangizga suv kelmasligiga yoki yo'lingiz bo'lmasligiga sabab mana ochiq byudjetda yuta olmadinglar. Harakat qilinglar kelasi safar, mana yutsanglar bo'ladi degan atmosfera bo'lyapti bu. Qo'pol aytganda ochiq byudjet ikkinchi, ya'ni paydo bo'lishiga sabab taqsimotning noto'g'riligi bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda uni
faoliyatini yuritishi ikkinchi bir muammoni keltirib chiqaryapti. Qo'pol aytganda bizning mas'ullarimiz endi atmaska qilyapti mana shu bilan. Odamlar bizni joyimiz, bizning muammomiz qachon hal bo'ladi desa, ana open budgetga qil, hal bo'ladi deydi. Ovoz yig'olmasa, ana o'zingizlarda ayb ovoz yig'olmadinglar deydi. Ya'ni open budget qo'pol aytganda bugungi kunda bizning mas'ullarimizni chiroyligini odamlarni aldab bahona qilib atmaska qilib chiqib ketish rolini o'ynayapti. A bu noto'g'ri. Qachongacha buni qoldiramiz odamlarni? Tizimni mukammallash, takomillashtirib davom ettirish kerakdir, lekin u tizim atmaska uchun ishlash kerak emas. Biz idoralarimiz, vazirliklarimiz, hokimiyatlarimiz nimaga boshqa joydagi muammolar tursa ham hammasi open budgetga bog'layapti. Vaholanki bor yo'q 8%inigina hal qilar ekan. Jami o'sha ajratilgan mablag' bugungi kunda 8%inigina odamlar open budget orqali ovoz berib qilyapti. Qolgan masalalar bo'yinda turibdi-ku idoralar, hokimiyatlar. Qolganini barib hal qilish kerak. Eng chet-chet qishloqlarda aholisi kam bo'lgan qishloqlarda nima? Aybi nimada ularda? Ovoz yig'olmasdan odamlar kam yashasa. Ularni joyidagi muammosi hal bo'lmasligi kerakmi shunda? Mana nima oqibatga olib kelyapti? Ya'ni men ya'niki open budget masalasida ovoz berishga biz qarshi emasmiz, lekin uni majburiy mehnatga aylantirish. Ko'chama-ko'cha odamlar sarson qilish, idora xodimlarini, maktablarda o'qituvchilarni, mediklarni majburlab shunga ovoz berasan deb majburlash bu noto'g'ri, noqonuniy, mumkin emas bunday qilish. Mana nima sharmandalikka olib kelyapti. Keyin raz odamlarni qaysidir qishloqda yo boshqani g'olib deb e'lon qildingizmi? So'zingizda turishingiz kerak oxirgacha. U sizlarni muammoinglar, texnik xato boshqa juda zo'r ekanda, shu joyga kelganda texnik xato bo'lib qolar ekan. Lekin odamlar shunday xato qilsa kechirasizlarmi? Odamlar nimandir xato qilib qo'yadigan bo'lsa, kak balojni qonuniy javobgar bo'lyapti-yu. Mana bitta fuqaro masalan, boyana yuqorida aytdik, nashida masalasida. 21 yoshli fuqaro tarqatyapti. Tushunib tushunmasdan, endi men shunday deb o'ylayapman. Tarqatyapti Telegram grupada do'stlariga qanaqadir bir ma'ruzam nashidan tarqatib qo'yapti. Nega u naqa narsalar texnik xatolik deb atmaska qilinmayapti? Lekin minglab fuqarolarni ishonchini o'g'irlab, ular g'olib deb bayram qilib turgan vaqtida, yo bu texnik xato ekan deb turib ishonchini so'ndirilyapti, lekin ular hech qanaqa jazo ham olmaydi, mas'uliyatni ham bo'yniga olmaydi. Minglab odamlarni sarson qilish, avora qilish hech qanaqa xato emas, lekin bitta fuqaroniki, bitta yosh, o'zimizni yosh talabamizni qilgan xatosi maksimal jazolanadi. 3 yilga mana qamaldi. Uni kechirmaymiz lekin. Mana shu yerda adolatsizlik bo'lyapti. Raz fuqarolarga nisbatan qat'iy va kechirilmas chora ko'rilyaptimi? Kechirib qo'yasizlar o'rta mas'ullar vazirlik, mana moliya iqtisod vazirligimiz. Sizlar ham sizlarni ham kechirib bo'lmaydi. Sizlar bitta qishloqda emas, sizlar 58 ta joyda shunaqa holatga yo'l qo'yibsiz. Ana o'zingizlar ham yozdinglar, 58 ta joyda shunaqa texnik xatolik bo'libdi, ya'ni indami bo'ldi deb shu bilan qutulib ketyapti. Nima haqqingiz bor? Siz uni ortida qancha minglab odamlarni davlatga ishonch pasayishiga sabab bo'ldinglar. Minglab odamlar open budgetga umuman hassalasi pir bo'ldi. Yana indamay chetda turibdi, texnik xato bo'libdi deb. Iye, kechirib qo'y. Juda oson ekanda sizlarga qutulib ketish texnik xato deb. Ana 21 yoshli bolaniki xato deb hisobga olinmayapti-ku. U ham Telegramda yuborib qo'ygan ekan. Maqsadi lekin terroristlar sonini ko'paytirish bo'lmagandir u bolani ham. To'g'ri, qonunda shunaqa jazo ketib qolgan. Qonunda bir g'alati tomoni shundaki, agar siz ko'chada odamlarni to'plab, odamlar bilan gaplashib, minglab odamlarga "Davay, mana shu nimaga o'tkin" deb og'zaki targ'ibot qilsangiz, jarima bilan qutulib kelish imkoniyatlari bor, lekin bilib bilmasdan 3 ta 4 ta odamga Telegramdan yuborib qo'ysangiz, yo'q. 5 yildan 8 yilgacha qamalishingiz kerak. Qonun shunday ketib qolgan. Lekin yana ham shu bolaga yengillikka 3 yil beryapti jazo. Lekin shuni ham o'zi adolatsizlik. U bola endi shu yerda o'tirib chiqqandan keyin davlatga, jamiyatga muhabbat bilan chiqadi deb o'ylaysizmi? Rahmat shu meni tarbiyalanishga yordam berdi shu davlat dedim. Yo'q, u nafrat bilan chiqadi. Shu tizim, shu davlat dedi, meni talabalar safidan chiqarishga majbur, meni kechirmadi dedi. Men ana atsleniya bo'ldim, o'qishim qolib ketdi, hayotim barbod bo'ldi dedi. Lekin yo'q, uni kechirmaymiz. Bu yoqda mas'ullar xohlagancha xato qilsin. Minglab odamlarni davlatga ishonch, eng qadrli ne'mat bu. Fuqaro va davlat o'rtasidagi ishonch bu.
Ana shunda minglab odamlarning ishonchi bir tiyin pastga tushib ketishiga sabab bo'lsin. Odamlar islohotlarga nisbatan ishonch tushib ketishiga sabab bo'lsin, lekin u xato emas. U nima deydi? Kechirib yuboradi. U texnik xato deylar. Mana adolatsizlik qayerda? Bu bizning mas'ullarimizning mas'uliyatsizligi, uyatsizligining oqibatida bo'lyapti. Fuqarolarga kelganda 200lamachilik qilayotganligining oqibatida bo'lyapti. Agar adolatli bo'lganda o'sha texnik xatoni ham to'g'irlab, odamlarga umid bergan o'sha joylarda hammasini byudjetini taqsimotini kerak bo'lsa hokimlar bilan gaplashadim. Yo'li bor ekan-ku, bari yakka hokimlikni xohlagancha ko'tarib yuborar ekan-ku ana byudjet pulini yo'naltirib yuborish imkoniyati bor ekan-ku, hech kimdan so'ramasdan. Kerak bo'lsa shunday qilib joyga qo'yib qo'yish kerak edi ishonch. Yo'q, lekin o'yinga kelganda atmaska. O'zi ta'kidlab open byudjet atmaska uchun foydalanilyapti. Shuning uchun bizim fikrimiz, mana shaxsiy fikrim, bu yerda bu tizimni yo'lga qo'yib, turli kamchiliklari kelib chiqayotganligini bo'yniga olmasdan, bo'yniga olganda qanday mas'uliyatni bo'yniga olmasdan bu texnik xato edi deb chiqib ketayotganlar umuman adolatsiz ish qilyapti. Shu vazirlik ham, idoralar ham hammasi odamlarni o'ylamayapti. Odamlarning ishonchi ular uchun kopeyka ekan, qo'pol aytganda. Bunday mumkin emas. Biz bunaqa texnik xato bilan ishlaydimi? Bu yerda unaqa mas'ul odamlar ishlashga ham haqqi yo'q umuman. Qisqa odamlar norizo qilmaydigan qilib shaffof qilish kerak. Qo'pol aytganda qancha qishloqda odamlar dodlab yurishibdi haligacha. Qancha ular tushunib tushunmay ular ovoz yig'ishimiz kerak ekan deb turib, kerak bo'lsa Pepsi olib berib, kola, har xil narsalar olib berib bo'lsa ham ovoz yiqqan. Ko'chama-ko'cha yurgan qancha qariyalar yurgan uni ketidan. Lekin shularni bir kunda ishonchini poymol qildinglar. Ishonchini yo'qotdinglar. 58 ta joyda bo'lgan. Yana tanob turibdi, texnik kamchilik bo'lib qoldi. E, qiziq ekan sizlarga zo'ri. Uni orqasida qancha ming odam borligini bilasizmi siz? Bitta-ikkita odam texnik kamchilik qilib, bemol minglab, kerak bo'lsa millionlab odamlar ustidan kulib o'tiraversa, hech narsa qilmasmi shunga? Bunaqa sharmandalikdan keyin o'zi ketib yuborish kerak o'zi. Ishni tashlab, epla olmadim deb. To'g'irlab qo'yish kerak, to'g'irlab qo'yish yo'li bor ekan-ku. Nega shuni qilmagan? 200lamachilar. Aman bo'lmasa, men bir 21 yoshli yigit maslasida ham. Unda uni ham kechirib yuborish kerak edi. Uniki ham texnik xato qilibdi, tushunib tushunmay qilibdi deb. Nega uni unday qilinmadi? 200lamachilik standartlar bo'yicha o'ynalyapti. Shuning uchun yoqadimi yo'qmi bundan to'g'ri xulosa chiqarish kerak va odamlarga aytmoqchi bo'lganimiz nima? Open byudjet masalasida ham ovoz yig'ish bilan bog'liq masalalarda biz ovozimiz shunchaki bitta kolaga, bitta pepsiga sotiladigan ovoz emasligini tushunib yetishimiz kerak o'rtoqlar. Keyin ovoz yig'ishda ham halol yo'llardan foydalanish kerak. Raz agar mas'ullar xato qilayotgan bo'lsa ham siz bilan biz buni anglashimiz kerak. Va endi juda ham katta umidim va xohishim agar qaniydi bu gaplar eng yuqori darajadagi rahbarlargacha yetib borsa-ki, umidimiz endi o'tgan safar prezidentimiz topshiriq bergandi. Ma'lum bir foizdan ko'p ovoz olgan bo'lsa, shularni ham yutmagan bo'lsa ham o'sha loyihalarni moliyalashtiringlar degan topshiriq bergan edi. O'tgan safar open byudjet natijalari bo'yicha. Balki bu safar ham shunaqa taklif tashabbus bo'lib qolar degan shunaqa umid bor. Juda ham ko'p odamlar shuni xohlayapti. O'ylaymizki, shu taklifni hech bo'lmasa vakolatli idora, o'sha vazirlik beradi davlat rahbargacha olib kirib, biz xato qilib qo'ydik. Mana bu joyda 58 ta joyda qovun tushirib qo'ydik. Qancha ming odamni ishonchini yo'qotib qo'ydik mana shunday qilib. Ayb o'zimizda. Shuning uchun keling, buyog'ini to'g'irlash uchun mana shunday qilaylik o'tgan safargiday degan taklifni agar mart bo'lsa, olib kirib shu taklifni o'tkazib chiqadi. Agar yo'q, biz hammasi biz zo'rimiz, qolganlar ahmoq, nima ishimiz bor deydigan bo'lsa, vot mana shu yo'lda davom etaverasizlar. Obro'yingiz, sizga bo'lgan ishonch tushsa tushib boradiki, ko'tarilmaydi. Ikkinchi masalamiz shu 21 yoshli yigit masalasida ham umid qilamanki, unga o'tgan safar ham bir xuddi shunaqa masalada bir 5 yilga adashmasam bir qamalgan yigitimiz bor edi. Uni hukmi sud tomonidan keyinchalik shartli ravishda o'sha hukmga o'zgartirilib, u ozod qilingandi, lekin shartli hukm qolgan edi. Lekin u ishlarni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'lgan edi. Xuddi shunaqa yondashuv bu yigitga nisbatan ham albatta qo'llanilishi kerak deb hisoblaymiz. Yigit birinchi navbatda o'qishini davom ettirish kerak.
Şunda onunun hatanı anglab yetiş ve mamlakatda insonparvarlik adolat siyosatini amalda ko'ra olish imkoniyati bo'ladi. U yigit eng muhimi sinmaydi hayotda. Qatiqni puflashchadi, lekin mamlakatda davlatda qanchalik insonparvar, xalqparvar ekanligini ko'radi, adolatligini ko'radi. Sinmasdan to'g'ri xulosa chiqarib o'zini kelajakda hayot yo'lini top ketadi degan umiddamiz. Buni yo'li bor ekan, demak buni amalga oshirish kerak. Va qonunchilikni ham kelgusida takomillashtirib to'g'rilab qo'yish kerak ekan. Ko'chada minglab, yuzlab odamlarga og'zaki davay davay mamma teröristler safiga o'tib ket desa yengilroq jazoda, lekin Telegramda bir ikkita odamga tarqatib qo'ysa og'ir jazo. Buni ham adolat mana me'yorga moslashtirish kerak. Mana demak real hayotda bu muammo ko'rinyapti. Buni ham eshitib ko'rib turganlar bordir shu yerda. Shu yigitning ota-onasi mana kuyib ketyapti. O'sha mas'ullar bo'lsa buni to'g'rilash ustida ishlash kerak. Shaxsan men tarafdorman shuni. Eng qizig'ida juda ham masalan insonparvarlik siyosatini, insonparvarlik namunasini ko'rsatish uchun chetdan misol qidirish shart emas-da. O'tgan safar ham bir 18 yoshli qizimizni mana shunaqa adolatsiz hukm bilan o'sha uni sindirib qamoq jazosi berib yuborgan sudimizga biz aytgan edik: "Ey baraka topkurlar, mehr operatsiyasi doirasida Suriyada o'sha jangohlarda yurgan o'sha oilalarni kechirib yuboryapti davlat. Ularni kechirib pushaymon bo'lgan uchun mamlakatga olib kelib, ularni hayotga kirishib ketish uchun ularni aksincha qo'llab-quvvatlab, uy joy bilan ta'minlash, ish bilan ta'minlash, moddiy qo'llab-quvvatlash choralari ko'rildi. Lekin hali bormagan konkret bir harakatni borib, bir odamlarga zarar keltirib, birovga bir ziyon keltirmagan o'zimizni bir yoshlarimizga kelganda bunday siyosatni qo'llamayapmiz. Nimaga bunaqa degan masalani qo'ygandik. Hali ham bo'lsa o'sha prezidentni tashabbusi orqali qilingan mehr operatsiyalaridan namuna olish kerak. Avlar pushaymonligini ko'rib, aksincha qo'llab-quvvatlab yubordik-ku. Bu yerda bu bolalar uchun pul ber, ish topib ber, boshqa qilib ber deb so'ralmayapti-ku. Faqat insonparvarlikni ko'rsatinglar bularga ham. O'tgan safar ana Xorazmda voyaga yetmaganlarni zo'rlashda ayblanganlarni sudimiz ochiqqa qo'yib yuborgandi, ochiqda yurishga ruxsat bergandi. Shu jinoyatni qilganlarga tushunib tushunmay Telegramda endi axborot tarqatganda qamab o'tiribdi. Qani bu yerda adolat? Albatta shuni umid qilamizki mas'ullarimiz bir kallani bir joyga qo'yib, bir adolat me'yori bilan buni o'ylab ko'rish kerak. Fuqarolarni davlatga oborlayotgan islohotlarga nisbatan ishonchsizlik olib keladigan, norizo qiladigan bunaqa uslublardan ketish kerak o'rtoqlar. Qonun, hukm qonuniy bo'lishi mumkindir, lekin adolatli emas. Biz bugungi kunda adolat me'yorini umuman unutib qo'ydik. Shuning uchun bizni iltimosimiz, adolat me'yori asosida qaytadan ko'ringlar shu yigitga nisbatan qo'llanilgan jazoni. Shunda yoshlarimiz rozi bo'ladi, mening fikrimcha buni qo'llab-quvvatlaydi ko'pchilik. Jamiyat ham adolatni yana bir marta ko'radi shu bitta yigitning misolida. Biz bu bitta bilganimiz, bilmaganimiz qancha. Endi adolat me'yori asosida ishlashga ham o'taylikda endi. Qilish mumkin-ku. Iloji bor, yo kimdandir topshiriq bo'lishini kutishim kerakmi? Albatta ko'p holatlarda yo prezident aytgandan keyin yo boshqa bir kattaroq amaldorlar aytsa ishlab ketadi mana bu. Tizim o'zi ishlash kerak emasmi adolat prinsipi asosida? Mana shu eng katta xatoimiz, bizning kamchiligimiz. Shuning uchun bu masalani ham o'ylaymizki, bizda o'sha mas'ul shaxslarimiz bor, o'zlari biladi kimga tegishli, inshaalloh o'ylab ko'rishadi degan umiddamiz va shu orqali odamlarni ishonchini qaytarishga, islohotlarga nisbatan ishonch qaytishiga hissa qo'shishlari yo'lida xizmat qiladi deb o'ylaymiz. Endi shunchaki gapimizni hammaga insof bersin deb tugata olmaymiz. To'g'risi men unda insof degan bilan ish bitmaydi, to'g'risi aytmoqchi bo'lganim, bizni juda ko'p kuzatib turgan odamlar bordir. Men ularga aytmoqchi bo'lganim nima? O'zingizni huquqlaringizdan qonuniy foydalaning, qonuniy talab qiling. Shu yo'l orqali siz o'zingizni kelajagingiz yaxshi bo'lishga, jamiyatda ravnaq topishga xizmat qilasiz, hissa qo'shasiz. Agar huquqni talab qilayotgan, qonuniy ma'noda foydalanmoqchi bo'lganlarni, shunchaki adolatsizlikka uchraganini qarab, kuzatib, popkorn yeb o'tiradigan bo'lsak, unutmangki, o'sha adolatsiz harakat ertaga sizni ham ostonangizga yetib keladi va sizni ham bezovta qiladi. Siz ham o'shani qurboni bo'lasiz. Shuning uchun o'rtoqlar,
eng muhimi befarq bo'lmaylik. Qonuniy huquqlardan qonuniy foydalanaylik, majburiyatlarni ham qonuniy bajaraylik. Unutmang, davlat alohida osmondan tushib qolgan bitta mashina emas. Davlat bu sizu biz. Davlatni siz bilan bizga oramizdan chiqqan odamlar yurgizadi, ular mas'ullik qiladi. Davlatni vazifasi xalqqa, odamlarga xizmat qilish. Uni qanday xizmat qildirish? Demak, uni oddiy aytganda xo'jayini bo'lgan odamlarning o'zini qo'lida. Agar odamlar passivlik qilsa, uxlasa, befarqlik qilib ishi bo'lmasa, albatta xizmatkor bo'lgan uni davlat xizmatchilari uni boshiga chiqib olib, o'zini ustidan ishlatishi mumkin. Ana shu narsani doim esdan chiqarish kerak emas. Xalq bu o'rinda xo'jayin, amaldorlar, davlat xizmatchilari xizmatkor. Shuni hech qachon esdan chiqarish kerak emas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat e'tiboringiz.